ota onalar ayniqsa mana yoshlar endi ota ona bo'ladiganlar yoki yangi ota ona bo'lganlar ota onalarni hurmatini juda ham joyiga qo'yishlik kerak ham hurmatini joyiga yuqori qo'yib qo'yiyuorish kerakki ota onaga bo'lgan hurmat izzatni nihoyatda yuqori qo'yib yuborish kerakki sizni farzandingiz ko'rib ota onani shunaqa hurmat qilish kerak ekan yani, degan narsa ongiga singisin ana shunda mana yuqoridagi oyatga muvofiq bo'ladiki albatta al al molu dunyo va farzandlar dunyo hayotini ziynati balki oxiratni ham ziynati bo'ladi oxiratda bulardan nima qilinmaydi so'ralmaydi agar tarbiyasini chiroyli qilib qo'yadigan bo'lsak moli dunyoni nah halol joyga ishlatgan bo'lsak ikkinchi oyatni o'qiydigan bo'lsak bunga beparvo bo'ladigan bo'lsak farzandlarimizni tarbiyasiga beparvo bo'lsak yoki yani topayotgan moli dunyoyimizga beparvo bo'lsak kelishi ketishiga tomog'imizdan o'q o'tayotgan luqmani halol haromligiga parvo qilmaydigan bo'lsak parvo qilmasak endi u oxiratda nima jannatdan to'sadigan fitna bo'ladi